Alkol postan, leytenant yoldaşı işledi. Haydovchi qonuni chora ko'rmasligim uchun pora taklif qilyapti. Bu noqonuniy xatti-harakat ekanligini bir necha marotaba ogohlantirishimga qaramasdan ko'nmayapti. Belgilangan tartibda rahbariyatga bildirib bilan murojaat qiling. Tezkor guruh yo'lga otlandi. Agar siz ham yo'l patrul xizmati xodimiga pora taklif qilsangiz, siz bilan ham mana shunday holat yuz berishi mumkin. Gap adolat kushandasi hisoblangan korrupsiya haqida bormoqda. Amaldagi qonun qoidalarini qo'pol ravishda buzib, pora olishga urinish uchun ham qat'iy javobgarlik borligini fuqarolar juda yaxshi bilishadi. Qonunchilik talablariga ko'ra pora taklif qilganlik uchun ham jazo muqarrar. Joriy yilning 27-fevral kuni Navoiy viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi inspektori ertalabki soat 9:15 atrofida Zarafshon yo'l patrul xizmati maskanida Navoiy Zarafshon yo'nalishida harakat kelayotgan Nexia 2 rusumli transport vositasiga to'xtash ishorasini berishiga qaramasdan haydovchi xodimning qonuniy talabiga bo'ysunmasdan qochib ketadi. Keyingi manzilda to'xtatilgan ushbu haydovchi bekorga o'pkasini qo'ltiqlaganicha qoidabuzarlik sodir etmagan ekan. O'zini Jizzax viloyati G'allorol tumanidan deb tanishtirgan 31 yoshli qoidabuzar transport vositasini tegishli hujjatlarsiz boshqarib kelgan. Yo'l patrul xizmati inspektori tomonidan unga nisbatan O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 194-chi moddasi hamda 135-chi moddasining tegishli bandlariga muvofiq ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashina jarima maydonchasiga joylashtirilgach, qoidabuzarning paytavasiga qurt tushadi. Transport vositasini jarima maydonidan chiqarish va ma'muriy bayonnoma yuzasidan chora ko'rmaslik evaziga xodimga 1 million so'm miqdordagi pullarni pora tariqasida taklif qiladi. Fuqaroga uning bu xatti-harakatlari jinoiy javobgarlikka sabab bo'lishi mumkinligi yuzasidan inspektor tomonidan olib borilgan tushuntirish ishlari kor qilmadi. 200 manga tegishli, 201 sizga tegishli. Shunda ham qonun turgan nazorat bu. Ikkalasini javobgarlik bor, tushunyapman. Pul beraman deyapsiz? Necha pul beraman deyapsiz o'sha? O'sha ma'muriy nimaga to'laydi? Ma'muriy amaliyotga. Shu kuni Ichki ishlar vazirligi, Shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi, Navoiy viloyati bo'yicha boshqarmasi hamda departamentning Zarafshon shahar bo'limi xodimlari bilan hamkorlikda tezkor tadbir o'tkazilib, fuqaro xodimga 1 million so'm pulni pora tariqasida berayotgan vaqtda tadbir ishtirokchilari tomonidan jinoyat ustida qo'lga olindi. Hozirda mazkur holat yuzasidan Navoiy viloyati prokuraturasi huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining Zarafshon shahar bo'limi tomonidan Jinoyat kodeksining 211-moddasi birinchi qismi bilan tergov harakatlari olib borilmoqda.